Xalqaro boks assotsiatsiyasi o'zining boshqaruvidagi muammolarini bartaraf etsin, aks holda 2020-yilgi Tokio Olimpiadasidan mahrum bo'lish hamda Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi e'tirofidan ayrilish tahdidi bilan yuzma-yuz keladi deya ogohlantirdi Olimpiya Qo'mitasi. Xalqaro Olimpiya Qo'mitasining ijroiya hay'ati Buenos-Ayres shahrida 3-4 noyabr kunlari majlisga to'plandi. Hay'at Xalqaro boks assotsiatsiyasidagi vaziyat yuzasidan keskin bayonot bilan chiqdi. So the executive board of the International Olympic Committee Olimpiya Qo'mitasining ijroiya hay'ati Xalqaro boks assotsiatsiyasidagi mashhum vaziyat va uning joriy boshqaruvidan o'ta xavotirda ekanini izhor qildi. Bularga saylov ro'yxatini shakllantirish shartlari va xalqning mavqeyiga nisbatan HBA a'zolari o'rtasidagi chalg'ituvchi xabarlar kiradi deyiladi bayonotda. Havaskor boksni boshqaradigan AIBA tashkiloti bir necha yillardan buyon mojaro ichida qolgan. Shu yil yanvarda o'zbekistonlik biznesmen G'ofur Rahimov AIBA prezidenti vazifasini bajaruvchi etib saylandi. Reuters agentligi xabar qilishicha, AQSh Moliya vazirligining sanksiya joriy qilingan insonlar ro'yxatiga kiritilgan G'ofur Rahimovning HBAning keyingi oydagi prezidentlik saylovidagi ovoz berishda yagona nomzod sifatida qolgani Olimpiya Qo'mitasi rahbariyatining g'azabini qo'zg'agan. AQSh Moliya vazirligiga ko'ra, G'ofur Rahimov jinoiy tashkilotni moddiy qo'llab-quvvatlov bilan ta'minlaganlar ro'yxatida. Ushbu iddaoni G'ofur Rahimov keskin rad qilib keladi. Such behavior is affecting not just the reputation of AIBA and boxing, but of sport in general. Bunday xulq nafaqat HBA ning va boksning, balki umuman sportning obro'siga putur yetkazadi deyiladi bayonotda. Therefore, the IOC reiterates its clear position. Shuning uchun xalq o'zining aniq pozitsiyasini yana bir bor takrorlaydi. Agar boshqaruv masalalari HBA ning yaqinlashayotgan kongressida xalqni qondiradigan shaklda hal qilinmasa, boksning olimpiya dasturlarida qolishi va hatto HBAning xalqaro federatsiya sifatida xalq tomonidan e'tirof etilishi tahdid ostida qoladi deyiladi bayonotda. Olimpiya qo'mitasi voizi Mark Adamsning jurnalistlarga aytishicha, Olimpiya qo'mitasi HBAning xatolari uchun bokschilarni jazolashni xohlamaydi. Biroq bu qanday amalga oshirilishi hozircha noma'lum.